Assalomu alaykum. Kanalimizda shunday ozgina обзор qilib qo'yamiz. Manzil Farg'ona viloyati, Bo'y tumani, Dehqonobod. Orientir Meti kolleji yaqinida. Soyda bo'yida. Kimga qanaqa o'g'irlar kerak bo'lsa, bemalol. 260lik mol o'g'irlar, 290 mingdan. 2 metrlik qo'y o'g'irlarimiz 140 mingdan qo'yardik. Mana ko'rib turganingizdek, buzoq oxurlar bular 2 metrlik, bu 230lik mol oxurlar. Narxi mol oxurimiz 280 ming, buzoq oxur 190 ming. Qo'y o'g'irlarimiz bor. 200 ming so'mdan beryapmiz, kelishtirib beramiz. Holatlarni ko'ryapsizlar. Ideal состояние deydi. Mana bunda tayyor o'g'irlarimiz bor, qo'y o'g'irlarimiz. 220 ming so'mdan qo'yardik bularni. 230 ming, 245 ming sotilib turadi bular. Mol o'g'irlarimiz 230 ligi. Holatini ko'ryapsizlar. Eniga 60, chuqurligi 32. Narxi 200 ha, 280 mingdan beryapti. O'ptim narxda. Mana. Kimga qanaqa o'g'irlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastda telefon raqam qoldiramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kanalimizga like va подписка bosib qo'yishlarini so'raymiz. Orientirimiz mana shu Meti kollejida yonida soyda bo'ladi.